Turizm Komitasi raisi boshchiligidagi O'zbekiston delegatsiyasi Parij shahrida IFTM Topresa xalqaro turistik ko'rgazmada ishtirok etdi. Milliy madaniy an'analar uslubida yasatilgan O'zbekiston pavilyonida milliy kompaniyalarimiz tomonidan yangi yo'nalishlar va tur paketlardan iborat mahsulotlar keng namoyish qilindi. Delegatsiya vakillari ishtirokida potensial hamkorlar bilan 200 dan ortiq G2B va B2B uchrashuvlar o'tkazildi va aniq uzoq muddatli kelishuvlarga erishildi. Ochilish marosimida mamlakatimiz ham mezbonlik qildi. Tadbirda 50 dan ortiq xorijiy davlatlar turizm vazirlari va 170 ga yaqin mamlakatdan 1000 dan ortiq turistik kompaniyalar qatnashdi. Marosimda O'zbekistonning boy madaniy merosi va turizm salohiyatini targ'ib qiladigan foto va video materiallar, turli qo'llanmalar hamda milliy cholg'u asboblar kuylari ostida O'zbekiston raqs durdonalari namoyish etildi. So'zga chiqqan IFTM Topresa direktori va Fransiya sayohat agentliklari uyushmasi prezidenti ushbu tadbirni qo'llab-quvvatlaganligi va ajoyib madaniy dastur tashkil etganligi uchun delegatsiyamiz a'zolariga chuqur minnatdorchilik bildirdi. Ta'kidlanishicha, bu tadbir ayniqsa Yevropa davlatlarida O'zbekistonni ustuvor turizm yo'nalishi sifatida yoritish va sayohatchilar oqimini ko'paytirish uchun yana bir platforma bo'lib xizmat qiladi.